بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محترم vatandoshlar aziz dindosh birodarlar aka uka opa singillar ramazoni karim o'zining barokatlari bilan o'zining fayzi futohotlari bilan o'zining kengligi bilan o'zining saxovati bilan butun dunyo musulmonlari bilan bugun xayrlashdi yana bir yilga dunyo musulmon ommasi qo'ldan kelganicha ixlos ila ramazon ro'zasini kunduzlari soim bo'lib tunlari tarovehlarda qoim bo'lib alloh taoloning kalomining tilovatiga somiylar bo'lishdi işte. ammo ramazoni karim qancha fayzi futohoti xursandchiligi bo'lsa har yili bu dunyoning odatiga aylanib boryapti go'yoki har yili ramazon oxirida butun dunyo musulmon olamida ba'zi ko'ngil xiraliklar ham sodir bo'ldi qo'shni afg'oniston respublikasidagi qizlar maktabining portlatilishi biron bir terrorchi harakat buni bo'yniga olmasligi butun musulmon olamining dilini oritgan machidi ahsoning g'orat qilinishi oyoq osti qilinishi musulmonlarning qonlari muqaddas oyda muqaddas bir dargohda zulm ila to'kilishi undan ham yomoni undan ham yomoni ko'plab musulmon mamlakatlari arab mamlakatlari bunga jim sukut saqlab beparvo qarab turishi kundan kunga allohning dushmanlarining islomga bo'lgan allohga bo'lgan jur'atlarning oshib ketishi ham bu ramazon oyining oxirlarida bo'ldi va dillarimizni xufton qildi ammo nima bo'lganda ham robbul alamin dinning egasi o'zining dinini dinning dushmanlarini qo'li bilan kerak bo'lsa himoya qilib o'stirib qo'yadi bandalarga biz mo'minlarga qoladigan imtihon iymonimizni saqlash ha birodarlar iymonimizni saqlash va har bir voqelikka munosib mavqif munosib bir munosabat ko'rsatish shu ma'noda yurtimizda pandemiya talablari yurib turgan bo'lsada ramazoni karim go'zal o'tdi desak mubolag'a bo'lmaydi alhamdulillah beshak duolar qabul bo'ladigan fursatlarni qo'ldan boy bermadik bugun mana shu bir oylik bandalar qilgan mehnatlari ibodatlarining mukofoti o'laroq aydul fitr ramazon hayitiga chiqish boshlanadi birozdan keyin butun musulmon olami bayram muhitiga kiradi xursandchilikka kiradi bir birlarini tahniya qilishadi bir birimizni tabriklaymiz va hatto yurtimiz mo'min musulmonlari bugundan boshlab ramazonning o'ttizinchi kunidan boshlab arafa muborak deb tabriklab boshlashdi va ba'zi biroz hovliqqan yoshlarimiz esa arafa bilan tabriklab bo'lmaydi bu bidat deyishib xalqimizning boshini qotirishga ham urinishlar bo'ldi ammo birodarlar oylar bilan kunlar bilan biron bir mavsim bilan bandalarning bir birlarini tabriklashi tahniya qilishi avvalo u yaxshi bir amal so'ngra unda duo kayfiyati bo'lgani uchun imom molik rahimaullohdan so'raganlarida hayit bayrami bilan tabriklash borasida sunnatdan topolmadim ammo uni bid'at ham deyolmayman chunki unda yaxshilik bor yaxshi so'zlar bor va duo bor deb javob bergan edilar ha to'g'ri arafat tog'ga hojilar chiqadilar ammo butun musulmon olami qurbon hayitdan oldin bir kun oldin arafa kunini nishonlashadi arafa kunining o'ziga xos fihiy xususiyatlari ham bor ammo bizning muxlis xalqimiz ramazon oyining o'ttizinchi kunini ham arafa deyishga urf qilgan buning hech bir yomon tomoni yo'q o'ttizinchi ramazon ertaga hayit degan kunni arafa deyish bizda urf bo'lgan bu o'sha hayitga tayyorgarlik ha birodarlar bizda ibodat ibodatga tayyorgarlikdan boshlanadi shuning uchun tahorat ibodatga kiritilgan tahorat namoz uchun tayyorgarlik ammo tahoratning o'zi ibodat hayitga bir kun oldin tayyorgarlik shuning o'zi alohida bir tabriklaydigan munosib bir kun bo'ladi uning ustiga ramazonning o'ttizinchi kuni bir oy qilgan mehnatlarining mukofotini oladigan kun bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ikkita hayit kechasini ihyo qilgan bandaning qalbi qalblar o'ladigan kunda o'lmaydi degan hadis shariflar vorid bo'lgan rivoyat qilingan mana shunday bugun shunday shodiyona bilan butun yurtimiz mo'min musulmonlarni dunyo mo'min musulmonlarini sizlar orqali oila ahillaringizni tabriklashga ijozat bergaysiz robbil alamin bu ramazoni karimni butun dunyoga ofiyat olib keladigan oy bo'lishligi bilan birgalikda vaboyi azmni ya'ni vavoni ko'taradigan ham bir oy qilishini o'zi nasib qilsin ramazon biz bilan xayrlashib ketmoqda ammo uning ruhiyati bizda qolsin ha keyingi ramazongacha bu ramazonda olgan tarbiyamiz davom etsin bizda birodarlar mana shuni tilab qolgan bo'lardim va so'zining oxirida vatandoshimiz imom Tirmizi rahimahulloh mashhur imom sahobiy buyuk Hazrat ali كرم الله وجهه دن رواية قل جنب نكيل تربت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة لغرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها فقام أعرابي فقال لمن هي يا رسول الله قال لمن أطيب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام payg'ambar alayhissalom aytdilar jannatda bir bino bor qasr bor uning devorlari o'ziga xos shunday bir shaffofki tashqaridan qaragan odam ichkarini ko'ra oladi ichkaridan qaragan odam devor orqali tashqarini ko'radigan shaffof bir bino bo'ladi shunda bir arobiy o'rnidan turib bu ne'mat bu mukofot bu qasr bu shaffof bino kimlar uchun tayyorlanib qo'yilgan yo rasululloh shunda payg'ambar alayhissalom bu mukofot dedilar kimki kalomini go'zal qilgan bo'lsa faqat yaxshi gapirgan bo'lsa ya'ni faxsh so'kish dag'allikdan uzoq bo'lgan odam taom ulashgan bo'lsa mutloq taom berish madh qilingan amaldir ya'ni sahiy bo'lgan va ro'zador bo'lgan bo'lsa tunlari odamlar uxlagan mahalda bu olloh uchun namoz o'qigan bo'lsa deb javob berdilar payg'ambar alayhissalom mana shu sifatdagi odamlarga beriladi bu mukofot dedilar ushbu hadisning sharhida ibn rajab hambali rh mana bu to'rtta hislatning hammasi ramazonda jam bo'ladi ro'zadorlik iftor qilib berish tilni tiyish yomon so'zlardan hamda tunlari taroveh namozlarida qoim bo'lish yoki tahajjud namozlarida qoim bo'lish ramazonda ro'za tutgan odamda shuni hammasi mujassam bo'ladi va ibn rajab hambali aytdilarki assolatu namoz egasini yarim yo'lgacha olib boradi va siyamu tusiluka ila babil malik ro'za esa podshoning al malik allohning eshigigacha olib boradi va sadaqatu sodaqatu ta biyedik, wa ila robbik sadaqa esa qo'lingdan tutib seni robbingning huzuriga olib boradi ha birodarlar biz bir oy mana shu go'zal xulqlar buyuk ibodatlar jo ja bo'lgan mujassam bo'lgan ramazon oyini ixlos bilan o'tkazdik robbul al alamini qabul qilsin bugun esa bugun esa uning xursandchiligiga chiqyapmiz yana musulmonlik sifatini ko'rsatib nafaqat o'zimiz xursand bo'lamiz xursandchilik hammaga barobar yoyilsin namozimizda sajdai sahu uning nuqsonlarini qanday to'liq qilgan bo'lsa ro'zamizdagi sahfi xatolarni ham mukammal qilish uchun sadaqa fitrlarni chiqarib hayitga chiqamiz ha birodarlar sadaqai, sadaqai fitrni ya'ni sadaqatu zakatul fitr deyiladi buni hayitgacha chiqaring hayitdan keyin qolsa oddiy sadaqa bo'ladi uning vaqti hayit namozigacha hayit namozi o'qilib shu tong otganda hayit namozi o'qilishdan oldin bu sadaqa beriladi robbil alamin sadaqai fitrimizni qabul qilsin ro'zamizni mukammal qilsin muhabbatimizni ziyoda qilsin keyingi ramazongacha hammamizni salomat diydor يسكر شلكنا رب العالمين نَسِيبْ قسن رب العالمين جملة نياتلرين جملة محسنة حاصل قسن اجابات قِلْسَنْ الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد رمضان هاي تنجز مبارك